Mana do'stlar, tabiat yomg'irdan keyin havo shunaqa zo'r. Daraxtlarni qarang. Yam-yashil ekan. Shavkat aka, tugatdingizmi? Kranshtayn foydaga qoldim. Shunaqasi ham bo'lib turadi. Ikkita konditsioner установка qildik. Premier degan konditsioner. Bitta tashkilotga. Bu yerda konditsionerlar juda ko'p ekan. O'sha servis xizmatini olsammikan? O'rnatib bo'ldik mana bitta Premier. Mana ikkinchisi konditsionerlar. Endi buni ichkari tomonini ko'rsataman. Gullarni zo'r teggan ekan. Qarang, gullar ekib qo'yganmi? Bahor, bahor baribir. Podvoliga qo'ydik. Podvolida tushadigan joyi bor aslida. Assalomu alaykum. Marketing. Mana hozir buni ham tokka suqib qo'yamiz. Tokka suqib ishlatamiz. Bo'yim yetarmikan? Bo'y yetmas ekan. Уже bo'ldi. Kimga topshiramiz aka? Sizga topshirsak bo'ladimi? Chaqiring. Eng mazza joyi mana shularni olishda. Yo, bismillah. Ishlamasa, nimagadir Premierda bitta batareyasini hozir. Shu batareyasi ishlamay qoladi. Qo'yganda ishlamadi.